Semichkani kunora chaqib yuradigan insonlar asabiylashmas ekan. Olimlarning tasdiqlashicha, semichkani har 2 kunda bir chaqib yurgan insonlar 70-80% stressdan kam bo'lar ekan. Men juda ham ko'p kuzatganman, haqiqatan shunday. Semichkani yoqtiradigan insonlar stressga kamroq tushadi. Bundan tashqari, semichkani tarkibida magniy bo'lgani uchun asab tinchlantirish holatlari juda ham mavjud. Siz asabiylashyapsizmi? Boshqa narsalarga hech ko'zingiz sig'mayaptimi? O'ylab qarang. Qachon siz semichka chaqqansiz? Qachon siz maza qilib, misol ayollar bo'lsa dugonalaringiz bilan yoki misol uchun do'stlaringiz bilan o'g'il bolalar bo'lsa semichka chaqib o'tirgansiz. Va shundagina siz asablaringiz tinchlanir ekan va uyqungiz yaxshilanar ekan. Semichkadan tashqari semichkani yomon ko'radiganlar pista, bodam, shunga o'xshagan narsalar siz yemay qo'ygansiz, asabiylashyapsizmi? Demak, siz bu narsalardan yiroq bo'lib ketgansiz-da. Bu narsalarni uyingizga olib borib qo'ying, hadi mehmonlarga bermasdan farzandlaringizga o'zingiz ham iste'mol qilib turing. Chekka tepaga olib qo'yamiz, bolalarning qo'li yetmaydigan joyga biz olib qo'yamiz, to'g'ri? Bunaqa qilmang. O'zingiz iste'mol qiling, farzandlaringizga bering. Mehmonlarga esa bir kun oldin alohida olib qo'ying. Pista, bodam faqat mehmonlar uchun emas, siz uchun. Iste'mol qiling, sog'lig'ingizdagi muammolar bo'lmaydi. Sog' bo'ling. Kichkinatalik Ilhomjon Nomorov maslahatlariga amal qiling, kam bo'lmaysiz. Like, podpiska tugmasini bosib qo'ying.